Ota va o'g'il. O'g'lim. Jonim, yaxshimi, zo'rmi? Ay, bo'ladi. Dadamni tashqarida. Zo'rmisan? Qaylardasan, ko'rinmaysan. Aha. Onaynemgu. Dada, ben ozib tushdim. Dada, o'rtog'im o'ldi. Dada, o'rtog'im. Va alaykum assalom. Dada, men sizga tushuntirib beraman hozir. O'rtog'imda, dada, o'rtog'im. Nima? Kim bilan gaplashding? Kim u? Kim bilan gaplashding edim men senga? Kim u? Kim bilan? Sultan. Bilan pashan. Asal to'zdim lekin. Qarab turasan, men boshqa gaplashaman. Nostana? Nos? Mana, dada. Rahmat. Ajmi dedi. Nima? Sen nos chekasan? Nos? Dada, kechiring. Halol berasan, odam bo'lmaysan.